Hamma sevgan qizchasi bilan bunaqa qilsa, men onam bilan qilaman. Meni sevganim onam. Kalomi sharifda dedi Xudoyim, ota-onang rizo shunda rizoyim. Hayotda hamisha Rasuli akram, ota-onalarni tutib mukarram bo'lsang sen agar jannat qasdida, jannat seni onangni oyog'i ostida. Oxir bu so'zni tagiga yetarsan, avvalo onangni rozi etarsan. Hech qachon o'xshamas ular do'stingga, hech qachon tiqishmas somon po'sminga deyapti. Qancha do'stlarimiz bor edi, bir ko'z oldimizga keltiraylik hayotda. Lavozimda yurganimizda pullarimiz ko'p edi, qancha do'stlar bor edi. Qani endi u do'stlar? Haqiqiy do'st bu ota-ona. Boshingizga davlat kelsa haqiqiy suyunadigan, haqiqiy boshingizga g'am kelsa g'am chekadigan do'st bu ota-ona. Ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydilar.